Hurmatli guruhimiz a'zolari, yana Xudo xolasidan bir chiroyli fayzli xonadonga keldik. Bu yerda bir go'zal malikamiz Sarvinoz xonni og'asi biysi hamda opasi akasi nomidan tabriklab keldik. Umri uzoq bo'lsin. Hamda xolasi nomidan o'z opa singillari o'sin bo'lgan-ku bular. Umri uzoq bo'lsin. Xudoyim bir soliha go'zal qiz bo'lsin. Boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Mustafa.net Dadangizlaydi ko'zi, topolmasdan qizg'anar yuzi. Dadasiga o'xshaydi o'zi, dadasini sog'ingan qizim. Shiringina asalimgina, ko'zlaringga ko'z tumor o'zi. Sarvinoz ham tabriklaymiz o'tirim. Ey Sarvinoz, keling yanıma. Sarvinoz, kel. Voy, quvonib qoldi. Bu quvonganni bir olam dunyo. Sarvinoz, kel yanıma, kel. Kim quvonib ketdi-ga? Sevib qolding adimi? Aylanib. Umr uzoq bo'lsin. Allohim shu qizimiz bir soliha go'zal qiz bo'lsin, enasi. To'xtab tur. Hali o'zim aytaman, she'r aytib, aytmay tur. Indamay tur. Yaxshimi? O'zim aytaman, o'ynab ketdingizmi? Tayyorlab turlar seni. Kim tayyorladi buni deb? Enakmi? She'r aytasan dedimi? O'ynab shunda. Oyog'ing o'zingga o'g'lim ekan? Kim yettima ko'tarmagan? Opam bilan dedang oti kim seni? Bilmaysan. Bilmaydiganmi sabab bor axir. Otasi enasi boqib o'tirgandan keyin nima biladi bolajon axir. Sog' bo'lsin, umr uzoq bo'lsin. Qani to'xtab tur. Qani endi bir chiroyli she'rni sen boshlasan, keyin men davom ettiraman, yaxshimi? Qani mikrofonni o'zing ochib ber. Paxtazor bir tomoni, bug'doyzor o'rtasida qanot yozgan xumor qushi bor. Nima xumor qushi bor? Gerbimiz, ha? Sarvinoz, kim yana? Katta Sarvinoz bo'lsan, kim bo'lasan? Doktor. Birinchi kimni davolaysan? Otam bilan enam. O'zi aslida havoda kim ko'p kasal bo'ladi uyingda? Otam. Shuncha otasini davolayapti. Otasini kasal bo'lmang, yaxshimi? Shu aqlimiz doktor bo'lincha kasal bo'lmang lekin. Sog' bo'lg'aysilayim. Sarvinoz, buni yaxshi ko'rgan odaming kim seni? Otam. Aynan. Qani otangni bir quchoqlab olsa, biz ham otang kimligini ko'rib qo'ying qizim. Qani otang? Qani otang yanına bor qani? Yugurana. Zulm. Ko'zimning nuri quyoshi Enagam quchoqlayvermaysanmi? Aynan. Keyin enagam boqib o'tiribdi seni altdan qizim, mama qiz. Sog' bo'lg'aysan, umring uzoq bo'lsin. Asraymani har bir soch tolalarini, yuragimga yutib nolalarini. Ularsiz men uchun dunyo qorong'u. Allohim men uchun doim asrayin qora ko'z bolalarimni. Gohida ishimdan ortmay qolaman, shirin digariga to'ymay qolaman, olisda sog'inib jimgina o'yga tolaman. Allohim men uchun asrayin qora ko'z bolalarimni. Orzuim, umidim shulardir axir. Bunday farzand bilan siylading, ming shukr senga taqdir. Yarimta dard bersa esini og'ir. Allohim men uchun asragin qora ko'z bolalarimni. Doim Allohim shu qora ko'zlaringizni o'zi saqlamay, o'zi asrasin. Shu xotirasilardan shularga bosh bo'lib o'tirganlar. Enasi men endi o'zingiz aytaman, chiroqli. Akıllı eski Xudoyim ota-onasini mehr muhabbatli bo'lsin. O'qimishli qiz bo'lsin. Xudoyim bolalarni sog' salomat kelgaylar. Ota-onasini sog' salomat topshirganimiz bo'ladi hammasini. Yaxshi, rahmat hammangizga. Beringlar batalarni.
yaxshi mana qizimizni bir yaxshi bo'lgan ko'raylik. Mana shu evatlar bir aqldan yaxshi bo'lsin, o'qimishli bo'lsin. Va umri uzoq bo'lsin. Shu namolarni qiladigan shulardan esnab baxtdan sog' bo'lsinlar. Ertangi bugun bu nasldan hammasida o'zlari bosh bo'lsin. Yaxshi kunlarida. Shu me'lonlarni akasi, opalarim omon sog' kelib, bag'rina kelib qavuşturlar. Shu qadar yaxshi kunlar ko'p bo'ldi. Yaxshi kun hammaga nasib etsin. Sizlarga rahmat. Men turganlar uchun ömrünüz uzoq bo'lsin. Boshlarınız to'ydan chiqmasin. Yaxshi kunlarga xizmat qilgan men nasib etsin. Madamni qizimni tabriklayman. Tug'ilgan kunida. Yaxshi kunlarga ko'p bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Ayting, atasi ayting. Namira qizimni sevamiz. Aqlli qiz, ajoyib qizlarim bor meni. Sevinçligan, quvonchligan, sarmoyadagi qizlarni, o'g'llarim, Xudoyim bir sanat berib qo'yibdi, silab berib qo'yibdi. Shu bir finalni yomonligini ko'rmaymiz, ko'rsatmasin. O'qimishli qizlar bo'lib yetsin, o'g'illar bo'lib yetsin. Xudoyim yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz sabo bo'lsin, noz-ne'matdan Xudoyim ayirmasin. Tinchligimiz abadiy bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Sağ-sağlam bir yürgen yaxshi hamma omad boqsada keladi. Shu do'stlar barimizdan sağ-sağlam o'ylab turib barimizdan kechib bolalarni bosh bo'lgan. Hamma xabar yaxshi bo'lsin, to'lab bo'lsin. Sizlarga quvonib o'tirasiz, sizlarga sağ-sağlam bo'lsin. Siz Sarnaz'la yapasınızsın? Okey, tebriklisene. Kes yanıma. Sarnaz kes yanıma. Turun deyamazsın. Kes yanıma. Chiroyli bo'lib qarab tur, yaxshimi? Bugun kechamiz malikasi Sarnaz ham bo'ladi. Hali o'ynaysiz olasizlar ko'chada? Shunda malika bo'lasizmi? Malika bo'lganmisan? Bo'lmaganmisan? Endi hali o'ynasanglar malika qilib qo'yinglar-da, mana yaxshimi? Gulli, seni tabriklayman. Seni yaxshi ko'raman. Suratimga boqib to'ymagan, ishlarimga kirib yurmagan. Ukang yaxshi ko'rasan ekan. Mana shunday bo'lib, ukangni yaxshi ko'ring birga esa oltirim. Ayol dunyoga keltirsa qizcha, g'ubor yo'q otaning ko'nglida qilcha. Bo'lsa o'g'ilning o'rni doim bo'lakcha. Otaning qizchaga doim mehr bo'lakcha. To'g'rimasmi otalarim, avvalarim? O'zlaringiz ham qizlaringizni boshqacha mehr berib yaxshi ko'rasizlar. Sababi bu go'zal malikalar jannat eshigini otasi, onasi uchun ochib turar ekan. Do'zax eshigini borib, ota-ona uchun yopib turar ekan. Ana shu qora ko'zlaringiz doim shu qora ko'zlar uchun sog' bo'lib yurish sizlarga nasib etavergay Xudoyim. Mayli meni sinagin hayot, sinovingga bardosh beraman. Lek otamni, onamni qilgin ehtiyot, chunki onajonimni, otajonimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Mayli meni sevmasin hech kim, mayli darddan qiynalsin tanam, faqat azob chekmasin otam, onam, chunki men ularni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Ana shu farzandlaringiz nomidan o'qidim bu to'rtlikda. Men Gulxan qizim, Gulli deysizmi? Nechun Saranoz deysizlar? Chiroyli oti bor ekan. Qani Saranoz, turunda yana chiroyli deb malika bo'lib shaming o'chirasan. Men yana aka malika. Niyat etish kerakda. Nomi tilagan bo'lar eding. Qara, Qorbobo kelib, tilayga desa nom tilar eding. Qara ko'zim. Tilagingga o'zingdan katta oyoq debsan. Mana o'zing bilan teng oyoq, ha? Onchiq. Yana nom o'nchiq. Doktor qo'shimcha qo'ydi. Endigi safar tilimiz demak, ha? Asa, qani shamni o'chir shuni tilab aylanib ket. Qani sizlar tabriklayman deylar, asalar. Ne o'chir, aylanib masha qizimni.
Sen kayısı kan gömeyi Sana bende buluyor Kutlalamın beri Özün saldın kalbime Rahmet yüzümden beri Şimdi sever yar sen sırlamına beri Bana bir baba Bana bir baba Bana bir bak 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 Bana bir baba Gönlüm buldu bir kaya Sana görüp imek Aslında ben aile Gitme yolunda alem Akın gel yanıma Bir gün gözümden de Ben eyledim nazına Kimin açtı yürek Şimdi sever ya Sen sırlamına beri Bana bir baba Bana bir baba Bana bir bak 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 Bana bir baba Kıstık hayredik Kıstık kırık kanıma Açsam gürgüzü bey Azap edip yanıma Yollarına diksin ayı Rakayla ahmalıma Raklar tavus meyde Kadam basıp yanıma Şimdi sever ya Sen sırlama beri Bana bir baba Bana bir baba Bana bir bak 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 Bana bir baba Yüzündeki korkuları alma cebine gel Kâkirlerin varken Göksünde yediğimleri cip koşarlarken Kimini sever ya sen sırlamana beri Bana bir baba Bana bir baba Bana bir bak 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 Bana bir baba Bana bir baba Bana bir baba Bana bir bak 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 Bana bir baba Bana bir baba Bana bir baba Halam bakar, ağam barışakta barasama. Kara bize de kete doğru yerine geldi de ne o gepini aytıp barek bize, ne dip barek kimi yanıma? Kesin ablam.
Sağındınmı? Ekemem kesin. Ahir sizler için işler bitişler eken bilen yapılmaktalar. Endi yangi yılda kelediler kenarına. Sağ olsun Xudayım, ama sağ tolup taşıp kesin, ne niyette ketken bolsan, doim niyetine yetip kesin. Aylanıp ketişim tekelerim, soğuk olgayslar. Qarqar qo'y, al oyoqchangni. Sarvinoz oyoqchangni ol endi. Saharlarda turganlarni asrasin Alloh. Safarlarda yurganlarni asrasin Alloh. Otam deb, onam deb, farzandlarim deb, Xudo deb yurganlarni doim qo'llasin, asrasin Alloh. Allohim ota, yana ana shu boqib o'tirgan qara ko'zlaringizdan kun kelib chog'liqlarim ko'ringlar. Shu chog'liqlarda eldini suyib o'tirish sizlarga nasib etsin. Ana kelib tabriklab, muborak tong etib, har kimdan yetirsin shu kunlarga debirish inshaalloh bizlarga ham nasib etavurgay Xudoyim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har bir yaxshi kunda doim o'zlaringiz bosh bo'lish sizlarga nasib etsin. Rahmat.